Yaxshi, rahmat. Juda ham chiroyli скидка qilgansizlar. Mazza qilib xalq, mana shuncha xalq shuni sotib olishyapti. Sizlarga rahmat. Baraka topinglar. Rahmat, shunaqa скидка qilib berishyapti. O'shanga moslab, rangini ham moslab, bogema qilib oldim, ikkalasini tushadigan qilib. Sakkizta emas, to'qqizta emas, 12 talik komplekt ketdi. Mana bunda qo'shimcha sovg'asiga osh tovog'i ham bor ekan, laganlari. Rahmat, скидка qilaveringlar, biza xalqqa foyda qilib. Живой очередь da klientlarimizga qaranglar, nechtalab komplektlab olib ketishyapti klientlarimiz. Bitta emas, ikkita emas, naq to'rtalab, beshtalab komplektlab xarid qilib ketishyapti. 29, 39 dollardan katta скидка ga tushgan bogemalarimizda. Yoqdimi o'zinglarga? Yoqdi, rosa chiroyli ekan. Buni Qo'qonga доставка qilyapmiz. Sizlar ham kelaveringlar. Повтор, повтор bunaqa narxlar, bunaqa качество da bo'lmaydi. 8-fevral mana birin ketilida klientlarimizni shunaqa qilib kuzatyapmiz. Bittalab komplektlab bogemalarimizdan, сервировка larimizdan xarid qilib ketishyapti klientlarimiz. Ilohim, xayrli bo'lsin, yaxshi kunlikda ishlasin. Sizlar ham kelaveringlar. Ramazon katta скидка larimiz davom etadi. Hammanglarni Bogema 002 do'konimizda kutib qolamiz.